Xo'p, mexanika Gentra, 2021-yil. Videoda yaxshi ko'rinmaydi deysizmi? So'zlashtasi ham bor ekan. Aniq tiniq qilib olyapman qo'ldan kelgancha. Oybek Avtoda sizlar uchun narxini ham yaxshi qo'yyapman. Mexanika Gentrani, Nexia 3 Gentralar narxida sotaveramiz. Yaxshi чехол taqib qo'yilgan. 124 ming yurgan, torpedkalari ham yaxshi. 21-yil. Benzinda yurgan, korobkalari ham zo'r, haydab ko'rdim. Motor korobkalari, mana balonlari ham to'rttasi yaxshi. Shopir taraf eshikda kraskasi bor. Egalari aytdi. Keyin tansiyonerda ko'rdim. Mana shu ikkita eshikning tagida ham qirilganiga sepilgan ekan. Tez jo'natib qo'ying tanishingizga. 7500 ga zo'r narx qo'yyapman, foydalanib qoling. 2021-yil Gentrani 7500 ga berib yuboramiz. Adashmasam, bir oy genam bersalar kerak. Foydalanib qolinglar.